Roma'ning raqibi Shomurodov tiz cho'ktirgan jamoa. Assalomu alaykum. Eng so'nggi futbol yangiliklari bilan Milliy bomb kanali o'z ishini boshladi. Bugun Italiya chempionatining 10-turida Roma jamoasi safar uchrashuvida Kalyari mehmoni bo'ladi. Keyingi paytdagi muvaffaqiyatsizliklardan keyin Jose Mourinho jamoasi oldiga faqat g'alaba qozonish vazifasi turibdi. Roma va Kalyari shu kunga qadar 92 marotaba to'qnash kelgan. Katta ustunlik rimliklar tomonida. Rimliklar 39 ta g'alaba, 29 ta durang va 24 ta mag'lubiyat qayd etgan. Kalyari Shomurodov gol urgan oxirgi jamoa. Yana ortga qaytamiz. Eldor Shomurodov Roma uchun hali A seriyada gol urgani yo'q. Genoa'da esa o'tgan mavsumda 8 marotaba to'p kiritgan edi. O'zbek hujumchisi Italiya A seriyasidagi oxirgi golini o'tgan mavsumning so'nggi turida aynan Kalyari maydonida mehmonlar darvozasiga kiritib, jamoasining g'alabasini ta'minlagan edi. Kalyari Roma uchrashuvi Toshkent vaqti bilan 23:45 da boshlanadi. Italiyaning mashhur nashridan biri Dello Sport mazkur bellashuvning taxminiy tarkibini tuzib chiqdi. Unga ko'ra, hamyurtimiz zaxirada qoldirilgan. Asosiy tarkibda doimkidek Temme Abraham kiritilgan. Sizlarga yetkirmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Voqealar rivojini Milliy bomb kanalidan kuzatib boring. Siz bilan Milliy bomb kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.